Avvalgi dasturlarimizda davlat tilida ish yuritishni ta'minlamaganlik uchun mansabdor shaxslarga javobgarlik belgilash to'g'risidagi qonun loyihasi jamoatchilik muhokamasi uchun taqdim etilgani haqida xabar bergan edik. Bir necha kun avval Rossiya tashqi ishlar vaziri vakili Mariya Zaxarova mazkur qonun loyihasiga munosabat bildirdi. Bu esa ijtimoiy tarmoqlarda muhokama etiladigan asosiy mavzulardan biriga aylandi. Keng jamoatchilik, davlat va nodavlat tashkilotlar vakillari, deputatlar ham bu bo'yicha o'z fikrlarini bayon etmoqda. Biz Yuksalish umummilliy harakati raisi deputat Akmal Burxonov bilan bog'lanib, bu haqdagi fikrlar bilan qiziqdik. Til bilan bog'liq masalalarning tartibga solinishi o'sha davlatning ichki siyosat masalalariga. Aynan til masalalari ichki siyosat masalalari. Bu xalqaro masala hisoblanmaydi. Aynan o'sha davlatning o'zi hal qiladigan masala hisoblanadi. Ikkinchidan, o'sha Mariya Zaxarova aytib o'tgan o'sha o'zaro munosabatlarda Rossiya bilan hamkorlikda o'sha rus tili bo'yicha qo'shma dasturlarning amalga oshirilishi bo'yicha kelishilganligi va bu boradagi faoliyat O'zbekistonda rivojlanayotganligini ta'kidlab o'tdi. Buni inkor etmaymiz, to'g'ri. O'zbekistonda haqiqatan ham boshqa tillar bilan bir qatorda rus tiliga ham e'tibor qaratilyapti. O'sha maktablarda, oliy o'quv yurtlarida ham qo'shma dasturlarni amalga oshirishga ham tayyormiz. Lekin bu degani O'zbekistonda davlat tili rus tili bo'lish kerak degani emas, balki bu ko'p millatli O'zbekistonda boshqa tillarga ham O'zbekiston hurmat bilan munosabatda bo'lishi va ular uchun ham boshqa tilda so'zlashuvchilarga ham O'zbekiston har tomonlama imkoniyat yaratib berayotganligidan va O'zbekistonning boshqa tillarga bo'lgan hurmatidan dalolat beradi. Lekin bu O'zbekistonda davlat tili o'zbek tili ekanligini inkor etmaydi umuman va umuman aytganda O'zbekistonda bu Rossiya Federatsiyasida ham xuddi shunaqa O'zbekistonda ham davlat organlarida ish davlat tilida, ya'ni o'zbek tilida yuritiladi. Bu Rossiya Federatsiyasi qonunchiligida ham Rossiyaning davlat idoralarida ish yuritish davlat tilida, ya'ni rus tilida yuritiladi deb aytib o'tilgan, ya'ni bu qonunning talabi hisoblanadi. Yana bir jihati o'sha e'tirozga bo'lgan sabab bo'lgan jihatlardan biri Mariya Zaxarova o'sha o'zining o'sha munosabatida aytib o'tdiki, qonun loyihasining tarafdorlari kamchilikni tashkil etishi va rasmiy ish yurituvida rus tili to'liq saqlanib qolgan degan xulosaga keldi. Bu bo'yicha ham tabiiy savol tug'iladi, qaysi asoslarga ko'ra. Va to'rtinchisi, eng asosiysi aytib o'tish kerakki, umuman O'zbekistonda til masalasining tartibga solinishi, davlat tilini yana ham rivojlantirishimiz bu boshqa davlatlar bilan aloqalarga o'z ta'sirini ko'rsatmaslik kerak. Umuman olganda, umumlashtirib aytadigan bo'lsak, Rossiya Federatsiyasining rasmiy vakili bu masalani ko'tarishi, bu masalaga munosabat bildirishi o'zi noto'g'ri hisoblanadi, diplomatik jihatdan ham, huquqiy jihatdan ham noto'g'ri hisoblanadi va bundan tashqari rasmiy vakili tomonidan bu masalani O'zbekiston fuqarolari manfaatlariga zid yoki zid emasligi bo'yicha fikr bildirishi ham maqsadga muvofiq emas deb o'ylaymiz. Akmal Burxonov mazkur qonun loyihasi aynidan parlament quyi palatasiga muhokama uchun kiritilganini ham aytib o'tdi. Qonunchilik palatasiga, parlamentga shu hafta kirib kelgan edi. Hali fraksiyalarda muhokamasi boshlanmadi, kengash yig'ilishlarida va mas'ul qo'mitaga bu topshirildi. O'ylaymanki, keyingi haftadan muhokamalar boshlanadi. Men bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, aynan mana shu Rossiya rasmiy vakilining aynan til masalasida O'zbekistondagi til masalasi bo'yicha munosabat bildirgani o'laroq o'ylaymanki, o'sha keyingi hafta parlamentda bu qonun loyihasini tezroq qabul qilinishiga turtki bo'ladi deb o'ylayman, chunki ko'plab o'sha fuqarolar tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda ham bizga ko'plab murojaatlar kelib tushyaptiki, endi aynan mana shu qonun loyihasini tezlashtirish kerak ekanligi va biz davlat tilimizni rivojlantirishimiz, uni asrashimiz kerak ekanligini alohida ta'kidlab o'tishdi. Taraqqiyot strategiyasi markazi ijrochi direktori Eldor Tulyakov ham Facebook'dagi sahifasida Rossiya tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Mariya Zaxarovaning O'zbekistonda davlat tilida ish yuritish to'g'risidagi qonun loyihasi yuzasidan bildirgan fikrlari asossiz va bir yoqlama ekanligini ta'kidlamoqchimiz. Binobarin, o'z zaminida 130 dan ortiq millat va elatni birlashtirib, tinchlik, xotirjamlikda, hamjihatlik va totuvlikda hech qanday millatchilik va shovinizmga yo'l qo'ymasdan barcha millat vakillarining tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishini ta'minlab, ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratib kelayotgan O'zbekistonga nisbatan bunday o'rinsiz iddao xalqaro huquqiy normalarga mutlaqo mos kelmaydi deb yozib qoldirgan. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, bugungi kunda ko'p millatli O'zbekistonda xorijiy davlatlarning bir qator tashkilotlari o'z faoliyatini bemalol olib bormoqda. Hattoki diplomatik korpus va xalqaro tashkilotlar rahbarlari turli tadbirlarda aynan o'zbek tilida so'zlab, hattoki ma'ruzalar qilayotganiga ham guvoh bo'lamiz. Bu o'z navbatida ularning ham
ham o'zbek tiliga bo'lgan hurmatini namoyon etadi.